assalomu alaykum virtual darsga xush kelibsizlar mani ismim azimjon man bugun sizlarga windows kompyuterimizga bash terminalni qanday qilib o'rnatishni va qayerdan olishni ko'rsatib beraman buning uchun brauzerimizga kiramiz va git bash deb yozamiz git bash deb yozamiz va bizga google searchda birinchi bergan urellar bor mana downloads git degan bo'lim bor o'shani bosish orqali uni veb saytiga tashrif buyuramiz bu yerdan ko'rishimiz mumkin downloads ya'ni yuklab olish bo'limida macOS, windows linux unix degan bizga operatsion sistemani taqdim qilyapti ya'ni 3 ta bo'limni taqdim qilyapti kimda kim qaysi yo'nalishda işte bo'ladigan bo'lsa o'shani tanlashi kerak ya'ni qaysi operatsion sistemadan foydalansa o'shani tanlash kerak Bizning holatimizda windows operatsion sistemasi bo'lgani uchun biz windowsni tanlaymiz sizlarda shunaqa vaziyat bo'lishi mumkin mana download bo'limida for windows deyapti windows uchun download yuklab olish deyapti bu yerda other git for windows downloads deyapti ya'ni boshqa bo'limlar windows uchun deyapti de. ko'rishimiz mumkin standart installerda o'ttiz ikki bit bor ekan oltmish to'rt bit bor ekan kimda kim o'ziga operatsion sistemasini qanaqaligini bilmaydigan bo'lsa shunchaki moy kompyuterda o'ng tarafini ezish orqali свойсtva yoki inglizchasiga property deydi kirish orqali mana ko'rishimiz mumkin tip sistema operatsion sistemamiz mana oltmish to'rt rазрядni yozilgan bo'ladi mana ya'ni oltmish to'rt bитni bo'ladi va ko'rishimiz mumkin windows o'n qanaqaligi windows yetti sakkiz bir bo'lishi mumkin buni u yerda ahamiyati yo'q ekan lekin ahamiyati bor narsa oltmish to'rt yoki o'ttiz ikki bitni bo'lishi kerak ekan va Ve veb saytimizga qaytamiz bu yerda o'ttiz ikki bitni bor ekan oltmish to'rt bitni bor ekan bizani holatimizda o'ttiz ikki bit emas oltmish to'rt bit ekan o'shaning uchun ahamiyat berib tortinglar ya'ni yuklab olishni amalga oshiringlar bekorga o'rnatilmayapti tushmayapti manga gidbsh to'g'ri kelmasekan degan muammolar kelib chiqmaydi agar kelib chiqadigan bo'lsa shu xatoni siz qilgan bo'lasizki o'ttiz ikki bitni operatsion sistemani yuklab olib oltmish to'rt bitli operatsion sistemangizga o'rnata olmayotgan bo'lishingiz mumkin ba'zi holatlarda shunaqa bo'ladiki e, o'zi avtomatik ravishda yuklab olish amalga oshiriladi va uni o'rnatilganda operatsion sistemaga to'g'ri kelmaydigan holat bo'lib qoladi o'shaning uchun ahamiyat berib e'tibor berib tortinglar windows mana oltmish to'rt bitli for windows uchun и keyin bu yerda ikkita yo'nalish berayotgan ikkita yo'nalishdan bittasini tanlashimiz kerak partable versiyasi ham bor ekan installer versiyasi ham bor ekan bizaga ko'proq installer versiyasi ma'qulroq o'rnatishimiz mumkin mana ko'rishimiz mumkin yuklab olish oynasi manga ochildi va shu shu manzildan shu narsani yuklayapman deb ogohlantirish beryapti mana informatsiya загрузка fayli degan bo'limda bu yerdan nachatni bosamiz va yuklab olish amalga oshdi mana ko'rishimiz mumkin bu yerda internetimizni tezligiga ham bog'liq va faylimizni hajmi ellik megabayt ekan va hozir bu yuklab olish amalga oshgandan keyin biza kompyuterimizga uni qanday qilib o'rnatishni ko'ramiz yuklab olish amalga oshirildi va otkritni bosamiz bu yerda ko'rishimiz mumkin information deyapti bu yerda bizani kompyuterimizga o'rnatish uchun uni maxfiylik siyosati haqida litsenziyasi haqida ma'lumot beryapti versiyasi qanaqa ishlab chiqarilgan nega ishlab chiqarilgan hammasini informatsiyasini beryapti bu yerda next tugmasini bosamiz bu yerda qayerga o'rnatishimiz kerakligini ko'rsatishimizdan so'rayapti standart holatda sda program fayesda git degan papkani ichiga e o'rnatar ekan mayli shunga o'rnatsin endi ko'rishimiz mumkin tanlaydigan joylarimiz bor bu yerda icon desktopga chiqsinmi yoki git bash windows exploreda ko'rinsinmi ba'zi konfiguratsiyalar bor ya'ni new styllar bor ekan yani, terminalda chek qilishimiz mumkin ekan bu yerda chek qilish orqali har kuni обновления yangilanish kelishi mumkin ekan o'sha yangilanishni yuklab olish avtomatik ravishda qo'yamiz deyishyapti bu yerda ham galochkani qo'yganlar qo'ysin qo'ymaganlar qo'ymasin xohishiglarga bog'liq hop next tugmasini bosamiz va menyuda sizni e, git ko'rinishida bo'lsinmi yoki boshqa ko'rinishda de bo'lsinmi degan so'z chiqaryapti bizada ya'ni kontekst menyuda mishkamizni o'ng tarafini yani ezgan chiqadigan menyuda git ko'rinishida bo'la qolsin next tugmasini bosamiz va bu yerda tanlaydigan hech narsamiz yo'q hammasini o'zini standart default editor holatida qolsin nextni bosamiz bu yerdagi bo'limdan biza github ishlatgan paytimizda githubda branchlarimiz bor o'sha branchlarni ishlatayotgan paytimizda default master branchda de bo'lsinmi yoki siz alohida branch tanlaysizmi repozitoriya uchun deyapti master branch emas main branch tanlaymiz ya'ni bu new hisoblanadi şey, next bosamiz bu yerda recommended so'rayapti mana aynan shu bo'limni tanlashingiz kerak deyapti next tugmasini bosamiz yuz ya'ni ishlatish bo'limi qanday holatda ishlatishimiz mumkin ssh qilishimiz mumkin ekan va yangicha external open ssh bor ekan o'sha ikkinchi variantini tanlaymiz chunki bu yerda new deyapti yangi bo'lim ekan ko'rishimiz mumkin yana yangi bo'lim qanaqa bo'lishini endi bu bir yerdan birinchisini tanlaymiz checkout windows Style deyapti bu yerdan ham birinchisini tanlaymiz hamma holat konfiguratsiyamiz default holatda turaversin Merge yoki boshqa git pull yoki git bilan ishlashdagi holatlarimiz defaultniy bo'la qolsin Enable enableni bosamiz next tugmasini bosamiz bu yerdagi ikkitasiga ham enable qilamiz yangi fuhe hisoblanadi chunki mana o'zi new qilib ko'rsatib qo'ygan endi instalni bosamiz ko'rishimiz mumkin git bash terminal kompyuterimizga o'rnatish boshlandi chunki boshida konfiguratsiyani amalga oshiramiz shu konfiguratsiya bo'yicha kompyuterimizga o'rnatiladi ko'rishimiz mumkin git bash o'rnatildi endi bu yerdagi galochkalarni olib finish tugmasini bosamizda brauzerimizni yopib turamiz kompyuterimizni свойстваi yopib turamiz va ko'rishimiz mumkin mana git bash terminal рабочий stol ya'ni desktop kompyuterimizni oynasida chiqdi xohlaganlar ustiga bosish orqali kirsin mana ko'rishimiz mumkin kimdir xohlashi mumkin mana o'ng tarafini ezib boyagi kontekst menyuda qo'shganimizda git bash mana git bash gui here git bash here deyapti bu yerdan ochishimiz ham mumkin kontekst menyuda bo'lishini afzalligi shundan iboratki biza xohlagan joyimizda bu narsani ochishimiz mumkin masalan papkani ichida bo'ladigan bo'lsa mana shu papkani aynan git bash terminalda ochmoqchi bo'lsak mishkamizni o'ng tarafini esa bashher bo'limi chiqadi va ochishimiz mumkin mana shu aynan shu papkani bizga bizaga gidbash ochib ko'rsatib beryapti bu yerdagi komandalarimizni terish orqali ko'rishimiz mumkin mana ls l deydigan bo'lsa, total 0 ichida hech qanaqa fayl yo'q o'shaning uchun bizaga hech narsa ko'rsatmayapti